Assalomu alaykum avto shaharliklar, texnik ishqibozlari, sog'imsizlar, sog'omomsizlar, o'rtoqlar, tezda jo'natib qo'yaslari, plarama qidirganlarga mana tayyor ekan, ishga tayyor, xudo xolisa sotiladi o'rtoqlar. Anjonda turibdi ekan. Xo'p, men ta'riflashimda hojat yo'q, chunki videoda egalarini o'zlari juda chiroyli qilib, yotig'i bilan chotga qilib ma'lumot berganlar. Puli, narxi ishlatib, yurgizib, signaligacha tikon motoriga moslashibdi. Avvalilar sotilib ketmasidan mana videoni ko'ringlar, vaqtlaringni olmayman. Videoni ko'rib, video pastda telefon raqamlar bemalol telefonda qilib borib, ko'rib, tepasida xarid qila olasizlar o'rtoqlar. Menga ruxsat berasizlar, videoni ko'ringlar. Juda chiroyli ma'lumot berilgan. Avvalambor assalomu alaykum yurtdoshlar. Xudo xohlasa shu planamani mana sotuvga qo'ydik. Xudo xohlasa mana bir qator ko'rsatib o'taman. Planamamizda ayb yo'q. Realni oladigan odam kelib, shu planamani ustida gaplashib kelishamiz. Planamamiz tikon motor. Ko'tarib tushiradiganlari knopka bilan, rushni ko'tarib tushirsa ham bo'ladi, knopka bilan. Mana avval bir qator ko'rsatib o'tiraman. Buni barabanlari buni ichida, bu korpusi. Barabanlari dur alumindan, temir emas, yo alumin emas, dur alumindan bo'lgan juda zo'r barabanlari. Mana bir chekidan ko'r. Rels 7 metr. Benzin baklarimiz, akkumulyatorimiz yana yangi Zver, xudo xohlasa. Buyog'i mashinaga ulanib ketadi. Mana bemalol ko'rib xohlasam bular hammamiz sezon kelyapti. Mana ko'tarib tushiradigan motorchilari. Mana bular hammamizni uzunligi aytalar. Bular hammamiz zozi yoqib ham ko'rsataman sizlarga bir qator. Hozir planamamiz yoniq holatda akalar. Holatda yoniq planamamiz benzin tikon motor. Motorda hech qanaqa ayb yo'q, rasxoti yo'q. Xudo xohlasa olasizlar, ish taza qilib ishlatasizlar. Faqat o'zimiz ham ishlatsak bo'lardi. Allohga shukr ancha ishlatdik. Endi ozgina planlar chiqib qoldi, buni sotishga majbur bo'lib qoldik. Mana ishlashlarini ko'ryapsizlar akalar. Motorlari mana tixa, joyida tikon motor. Kamchiligi yo'q, kamchiligi yo'q. Chiroq ko'rsatmalar, signallargacha hamma yo'g'icha bor. Mana akalar, ko'rdinglar, xudo xohlasa kelsanglar yana bir buni o'zlar yondirib ko'rasizlar, ishlatib arralari bor. Arralarni ham qo'shib beramiz. Xo'p, buni puliga keladigan bo'lsak, buni puli 19 million. Xudo xolasa kelishamiz. Telefon nomerlarimiz xudo xolasa akalarimiz qo'yib qo'yadi. Telefon qilib o'rasizlar. Bu planamma Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumanidan.